aynan payg'ambar alayhissalotu vassalomning ta'limotiga ko'ra aytdilar. Va o'sha holatda bugungi kunda O'zbekiston muazzinlari shunday aytmoqdalar deya Allohning huzurida inshaalloh agar o'shanga loyiq bo'lsangiz, Alloh azza va jalla nomingizni olib boradi. Faraz qiling. Alloh aytsaki maloikalarga, ey maloikalarim, ko'rdilaringmi ana u masjiddagi, O'zbekistonda aynan, ana u masjiddagi mana u muazzinimni ko'rdinglarmi, eshitdinglarmi, qanday aytdi desa, bu sizni quvontirmaydi? Albatta quvontiradi. Alloh taolo har biringizni ana o'sha maqom sohiblaridan bo'lishligingizni nasib aylasin. Alloh amallaringizni qabul aylab, azon shaydasini Allohim umrini yana barakatli qilib baxtimizga Allohim mana shu ilmda, mana shu amalda bardavom aylasin. Vassalamu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.